Assalomu alaykum. Xabarlar.uz kanali o'z ishini boshladi. Agar kanalda birinchi bo'lsangiz, like bosib, obuna bo'lishni unutmang. Bugun dasturimizda O'zbekistonlik bir guruh fuqarolar Rossiyaga ishlash uchun uchib ketdi. Prezident ta'ziya bildirdi. Sirdaryo 40 million so'm va maishiy texnika sertifikati o'rniga faqat 20 million so'm berishdi. Rossiyadan tortib qator davlatlargacha musulmonlar hayit namozini masofa saqlab ado etishdi. Batafsil videoda. Zangiotadagi shifoxonadan o'lik chiqdi. Saida Mirziyoyeva hamma narsa haqida ochiq-oydin gapiradiganlar uchun duoda bo'lishni so'rayapti. Endi esa batafsil. O'zbekistonlik bir guruh fuqarolar Rossiyaga ishlash uchun uchib ketdi. Bugun 31-iyul kuni Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi tashkilotchiligi bilan rossiyalik ish beruvchilar va mas'ul tashkilotlar o'zaro kelishgan holda 144 nafar o'zbekistonlik fuqaroni Rossiyaning Amur viloyatidagi gazni qayta ishlash zavodi qurilishida ishlash uchun charter reys orqali jo'natishdi. Shuningdek, iyun oyida 33 nafar yirik qurilish obyektlarida ishlash uchun Qozog'istonning Sharqiy Qozog'iston viloyatiga tashkillashtirilgan holda jo'nab ketgan edi. O'zbekistonlik fuqarolar 14 kunlik karantindan so'ng belgilangan epidemiologik talablar va karantin cheklovlariga rioya qilgan holda qurilish obyektlarida ish boshlaydi. Rossiyadan tortib qator davlatlargacha musulmonlar hayit namozini masofa saqlab ado etishdi. Islom dunyosi asosiy bayramlardan biri Qurbon hayitini nishonlamoqda. Pandemiya fonida masjidlar asosiy diqqatga sazovor joy bo'ldi. An'anaga ko'ra bayram ibodat bilan boshlandi. Dunyo bo'ylab 100 millionlab musulmonlar juma kuni bayram namozini o'qidilar. Dunyoning ko'plab mamlakatlarida Covid pandemiyasi sabab karantin qoidalari davom etayotganiga qaramay, masjidlar yana ibodatchilar uchun ochilgan. Faqat ibodatchilardan masofa saqlash, ozodalikka rioya qilish va tibbiy niqob taqish talab etilmoqda. An'anaga ko'ra dindorlar bir-birlarini uylariga tashrif buyuradilar, bayram dasturxonini yozadilar. Bu kunlarda qarindoshlarni ziyorat qilish odat tusiga kiradi. Katta e'tibor katta avlodga qaratiladi. Bugun Rossiya, Turkiya, Indoneziya, Germaniya, Italiya, Belgiya, Shvetsiya, Avstriya, Avstraliya, Mo'g'uliston, Gruziya kabi mamlakatlarda Qurbon hayiti namozi o'qildi. Sirdaryo 40 million so'm va maishiy texnika sertifikati o'rniga faqat 20 million so'm berishdi. Sardoba. Prezidentimiz Sardoba fojiasida talafot ko'rganlarga maishiy texnika sertifikati berilishini aytgan edilar. Ammo mahalla raislari to'liq berishmayapti. 40 million so'm va maishiy texnika sertifikati o'rniga faqat 20 million so'm berishdi. Bu to'g'rimi? Prezident ta'ziya bildirdi. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, O'zbekistonda Covidga chalingan 23558 kishidan 137 nafar kishi vafot etgan. Mamlakat prezidenti Shavkat Mirziyoyev Qurbon hayiti munosabati bilan O'zbekiston xalqiga yo'llagan bayram tabrigida Coviddan vafot etgan marhumlarning oila a'zolari va yaqinlariga ta'ziya bildirdi. Davlatimiz va jamiyatimiz tomonidan ko'rilayotgan barcha chora-tadbirlarga qaramasdan, ming afsuski, yurtdoshlarimiz orasida ushbu kasallikdan vafot etganlar ham bo'ldi. Ularning oila a'zolari va yaqinlariga chin qalbimdan hamdardlik bildirib, barchalariga sabr-bardosh tilayman. Marhumlarning oxiratlari obod bo'lishini Yaratgandan so'rab qolaman, dedi Shavkat Mirziyoyev. Prezident ulug' ayyom kunlari yana pandemiya sharoitiga to'g'ri kelganini va bu kunlarda mahalladoshi, qavm qarindoshi, birodarlari holidan xabar olib, ularning mushkulini oson qilayotganlarni olqishladi. Jumladan u shunday dedi: Muqaddas Qur'oni Karimning bir necha o'rinlarida xayr-ehson, ezgulikning mukofoti faqat yaxshilik ekani alohida ta'kidlangan. Bu kabi purma'no hikmatlar bugungi sinovli kunlarda jamiyatimizda mehr-oqibat, saxovat va muruvvat, o'zaro totuvlik, ahillik va hamjihatlik muhitining tobora yuksalib borishida aks etmoqda, deydi prezident.
Mirziyoyeva hamma narsa haqida ochiq-oydin gapiradiganlar uchun duoda bo'lishni so'rayapti. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning to'ng'ich qizi Milliy mass mediani qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish jamoat fondi vasiylik kengashi raisi Saida Mirziyoyeva ijtimoiy tarmoqlardagi rasmiy sahifasi orqali Qurbon hayiti munosabati bilan bayram tabrigini yo'llab, Prezident Mirziyoyev mamlakat xalqi yana oldingidek farovon hayotga qaytishi uchun barcha choralarni ko'rayotganini aytib o'tgan. U so'zini Covid sabab yaqinlarini yo'qotganlarga hamdardlik bildirishdan boshladi. 6 oy oldin hammasi boshqacha edi. Hayot bir maromda o'tardi. Ko'chalarda bemalol yurar, xohlagan joyimizga borar, yoqtirgan ishlarimiz bilan shug'ullanar va eng asosiysi, qandaydir maqsadlar bilan yashar edik. Bugun esa mamlakatimiz ahli sarosima va qayg'uda. O'zbekistonimizda kasallik avj olgan. Bundan har birimiz tashvishdamiz. Yaqinlar, do'stlar, ota-onalar, qavmi qarindoshlar hammadan har kuni bir-biridan g'amgin voqealarni eshityapmiz. Bularni tinglash og'ir va qayg'uli. Yaqinlarini yo'qotgan barcha kishilarga o'z hamdardligimni bildiraman. Xastalikka qarshi mardonavor kurashayotganlarga shifo, ularga g'amxo'rlik qilayotganlarga esa sabr-toqat tilayman. Sizga kuch-quvvat yor bo'lsin. Mamlakatda shifokorlarning sabri sinovdan o'tmoqda. O'zbekistonda 15-mart kuni boshlangan pandemiya 4,5 oydirki shifokorlarni ancha toliqtirib qo'ydi. Kasallik esa kundan kunga avj olmoqda. Yangi shifoxonalar qurildi. Ayrim yirik obyektlar vaqtincha shifoxonalarga moslashtirildi. O'zbekistonda shifokorlar, hamshiralar va boshqa tibbiyot xodimlariga ehtiyoj soat sayin ortmoqda. Mirziyoyeva ham o'z tabrigida hayotini xavf ostiga qo'yib, kasallik bilan kurashayotgan tibbiyot xodimlarini olqishladi. 24 soat davomida tik oyoqda ishlayotgan shifokorlarga ta'zim qilaman. Ular salomatliklarini xatarga qo'yib, bemorlarni davolashda davom etmoqdalar. Bugun uyiga borolmay ish joyida qolishga majbur bo'layotgan barchaga mingdan ming rahmat. 4 devor ichida bularning hammasi tezroq barham topishini sabrsizlik bilan kutayotganlarini yaxshi tushunaman. Oson emas, lekin hozir bizdan talab etiladigani faqat sabrdir. Kutishdan boshqa ilojimiz yo'q. Biz albatta odatiy hayotimizga, erkin va baxtiyor kunlarga qaytamiz. Ishontirib aytamanki, prezidentimiz shunday kunlar tezroq kelishi uchun hamma choralarni ko'rmoqdalar. Biror so'zingizni e'tibordan chetda qoldirmay, har biringizning dardingizga sherik bo'lmoqdalar. Prezident uchun hammamiz, butun xalqimiz yagona, katta bir oila va bunda har bir insonning munosib o'rni bor, deydi Saida Mirziyoyeva. Milliy mass mediani qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish jamoat fondi vasiylik kengashi raisining so'zi yakunidagi jumlasi e'tiborga molikdir. U barchadan duoda bo'lishni so'rarkan, hamma narsa haqida ochiq-oydin gapiradiganlar uchun ham duo qilishga chorlaydi. Prezident oilasi a'zosining o'z tabrigida so'z erkinligini ochiq-oydin qo'llab-quvvatlashi bugungacha O'zbekiston sharoitida bu tarzda qayd etilmagan. Ayniqsa mintaqa mamlakatlarida Covid bilan bog'liq faktlar yashirilayotgan bir paytda Mirziyoyevaning ochiqlik va oshkoralik uchun ham duoda bo'lishga chorlovi mamlakatning bu boradagi prinsiplari mustahkam ekanini ko'rsatyapti. Mana shunday yorug' va ulug' bayramda barchamiz kuch va jasoratimizni jamlab duoda bo'lishni so'rayman. Bugun kasallik tufayli oramizdan ketganlar uchun, xastalik bilan kurashayotganlar va uni yengayotganlar uchun, yaqinlarini yo'qotib iztirob chekayotganlar uchun, barcha uchun, farzandlari qornini to'ydirish g'amida yurganlar uchun, o'zida borini begonalardan ayamayotgan ko'ngillilar uchun va hamma narsa haqida ochiq-oydin gapiradiganlar uchun, O'zbekiston xalqi uchun, deydi Mirziyoyeva. Zangiotadagi shifoxonadan o'lik chiqdi. Covidga chalingan yana bir poytaxtlik bemor o'tkir nafas va yurak-qon tomir yetishmovchiligidan vafot etdi, deb xabar bermoqda Sog'liqni saqlash vazirligi matbuot xizmati.
Ma'lum qilinishicha, poytaxtlik 60 yoshli M.S. joriy yil 10-20 iyul kunlari uy sharoitida xususiy shifoxona shifokorlarining tavsiyasiga asosan davolangan. 21 iyul kuni esa Zangiota tumanidagi yuqumli kasalliklar shifoxonasiga yotqizilgan. Unda COVID-19 infeksiyasining o'ta og'ir kechishi, 2 tomonlama pnevmoniya tashxisi qo'yilgan. Xastalik o'tkir respirator distress sindromi, o'tkir nafas va yurak qon tomiri yetishmovchiligi asoratlari bilan kechgan. Shuningdek, yurak ishemik kasalligi, stenokardiya, gipertoniya, arterial gipertenziya kabi hamroh kasalliklar bilan og'irgan. Shifoxonada bemorning davolanishi davomida shifokorlar tomonidan konsultatsiya va konsulumlar o'tkazilgan. Davolash jarayoni mutaxassislar tavsiyasi asosida olib borilgan. Biroq shifokorlar tomonidan standartlar asosida o'tkazilgan reanimatsion muolajalarga qaramasdan bemorning ahvoli asosiy kasallik hisobiga keskin og'irlashib, o'tkir nafas va yurak qon tomiri yetishmovchiligidan vafot etgan.